zo'r bo'ldi, o'yin. Kecha zo'r bo'ldi. Bolalar, kech qolmadimmi? Futbol o'ynaymizmi? Aziz, Samza bilan o'ynamaysan. Nega? Kiyimingni qaragin, forma yo'q. Oyoq kiyimingni qara, krossovkan ham yo'q. Bor o'zingga forma olib kel, yetim. Azizbek, Oyi, bolam yig'lama, xo'p? Men senga eng chiroyli formani olib beraman. Hamma havas qiladi, xo'p? Yig'lama, bolam. Sen xafa bo'lma bolam. Men ham yoshligimda futbolga qiziqardim. Lekin ota-onam bo'lsa ham menga forma olib berishga ular sharoitli bo'lmagan. Mana bilan ol. Sen ham futbol o'ynashga hamma narsang bor. Sen ham shu bolalarga o'xshagan bir xil bolasan. Ulardan kam joying yo'q. rahmat aka. Rahmat sizga. Yetimning boshini silasang, hayotning qadrini bilasan.